Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Toshkent viloyati Quychirchiq tumani Tinchlik mahallasida katta xolodilniklar barpo etildi. Yangi 7 ta xonadan iborat xolodilniklarimizni mana ko'rishingiz mumkin. 600 tonnagacha mahsulotni o'z ichiga qamrab olishi mumkin. Mana bu birinchi xonamizda. Xo'p, ikkinchi xonamizda uncha katta bo'lmagan kichikroq xolodilnik. Так, bu yerda bizda морозильникimiz joylashgan -25 gradusgacha temperatura ko'tarilishi mumkin. Bu yerda go'sht, mana bu yerda ham ikkita kameramiz bor. Bu kameralarimiz ancha katta. Juda ham katta maydonli. Poliz ekinlari, nafaqat poliz ekinlari va boshqa har xil mahsulotlarni yozda chilla kunlarida saqlashingiz mumkin. Tak, bu yoqda 5 ta xonani ko'rsatdik. Orqada yana 2 ta katta xonamiz bor.